Yoshlarning kelgusida o'z sohasining malakali mutaxassisi bo'lib yetishlari, shu jumladan ularni tadbirkorlikka o'qitish uchun joylarda o'quv mashg'ulotlari o'tkazib kelmoqda. Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumanida Yoshlar ishlari agentligi va O'zbekiston yosh fermerlar kengashi hamkorligida respublika bo'ylab yuqori natijalarga erishgan agrotadbirkorlar, yosh fermerlar hamda qishloq xo'jaligiga qiziqadigan yoshlar uchun agromarafon motivatsion trening tashkil etildi. Bu galgi marafon avvalgilardan farq qildi. Sababi treningda ishtirok etayotgan yigit-qizlarning ko'pchiligi aynan agro sohaga qiziquvchi yoshlardir. Ushbu motivatsion trening ham bejizga Toshkent viloyatida o'tkazilmayapti. Chunki bu hudud qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishga ixtisoslashgan. Bir yil ichida viloyatimizda 190 million AQSh dollari miqdorida investitsiyalar hisobiga 24 ta meva-sabzavotchilik klasteri tashkil etildi. Eng ko'p meva-sabzavotchilik klasteri hozir Toshkent viloyatida. Bilamiz, yoshlar ko'pincha atrofdagi tengdoshlarining harakatini ko'rgach, ko'zlagan maqsadiga erishish uchun ulardan maslahat olishga harakat qiladi. Marafon doirasida ham yigit-qizlar o'z biznesini yo'lga qo'yishga muvaffaq bo'lgan yosh agrotadbirkorlar bilan o'zaro ochiq muloqot qilishdi. Bu esa agrobiznesini yo'lga qo'yish istagida bo'lgan yoshlarga sohani rivojlantirish uchun aniq taklif va tavsiyalar bilan o'rtoqlashish uchun o'ziga xos maydon vazifasini o'tadi. Imtiyozli kredit olib, chuvalchang biznesi nomi bilan mashhur bo'lgan bir faoliyat yurityapman. O'zbekistonda bu faoliyat, ya'ni yo'nalish rivojlanmagan. Kelajakda shu faoliyatni ommalashtirish, kimyoviy yog'otlardan zararlangan yerlarni zararini pasaytirish va unumdorligini oshirish. Bu marafon menga juda ham motivatsion bo'lyapti. Menga yangilik bo'ldi. Qayd etish joiz, ushbu marafon qishloq xo'jaligi yo'nalishlarida o'z tashabbuslari, g'oya va loyihalarini ro'yobga chiqarishga ko'maklashish, band bo'lmagan yoshlarni bilim va ko'nikmalarini oshirishga qaratildi. Yoshlarga yer berish tizimi. Bu oldin ham har bir yoshga 1 gektar deb loyiha deb aytilardi. Bu yildan yoshlarimizga ommaviy ravishda yer berildi. 10 sotiqdan 1 gektargacha. Bunda yoshlarimiz birinchidan bu o'zini daromadga ega bo'ladi. Ikkinchidan o'zini o'zini band qiladi. Uchinchidan bu sohada bir yangi avlod tarbiyalanishida bir muhim ahamiyat kasb etyapti. Trening yakunida yosh tadbirkorlar duch kelishi mumkin bo'lgan muammolar va uning yechimi xususida ham ma'lumotlar berildi. Bu kabi yirik marafonlar Toshkent viloyatining boshqa hududlarida ham o'tkazilishi rejalashtirilgan. Iroda Valijonova, Rahmatullo Qudratov, Yoshlar.